Xo'sh, Manli Babi, ne var varalarım? Rasa qiziq bo'lsa-da bilaman, nima bo'ldi, nima bo'ldi, direktim tinmayapti, topdingizmi deb, da, topdim. O'zi ana shunaqa ishga kirsam bo'lar ekan qidiruvga. Haman topib o'tiraman, polni. Topdim. Bu temani yopish xohlayman. Hali kichkina qiz ekan, hammani qalar ko'tarildi, bo'ldi, hamma narsalarimni qaytarib oldim. Kichkina qiz ekan, mayli bilmay qilib qo'yibdi, yoshlik qilib, men hamma narsa уже joy-joyiga tushdi. Gaplashib oldim, men polni ichimdagilarni etdim, boshqa qildim, tushuntirdim, mayli. Shatdan qo'yni boshqa qildim, qaraylar. Mayli. Hammasi joyida, o'shancha xotiramaylar, siyozosilar, mayli. Hamma bizga yaxshiligimizga ham yomonligimizdan ham hammamizga o'zimizning javobimiz bor hali. O'shaning uchun mayli deymiz, inayimiz hammasi joyida bu temani yopish xohlayman. Hammasi o'z o'rniga tushdi. Hamma narsalarni qaytarib oldim, xotiramaydi. Men xuddi onamlarga o'xshaganman-da. Odamlar ham xuddi shunaqa, nuqul og'zlari kuyib yurardi, hamma yaxshilik qilib, boshqa qilib, u bu yordam berardi-da, og'zlari kuyib o'tirardilar. Mayli dedilar shunda ham kulib. Yana ko'yni boshlik qurardilar. Hatto qilgan odam masalan ichingizdan yomon ko'rib qarg'iysiz, boshqa bo'lsa yoki boshqa go, masalan kimdir ichidan o'tib ketsa. Men onam hech qachon qarg'ab yoki yomonlik qilsa, o'sha yaxshiligini bilmasalar mayli deb kulib qo'yardilar. Vot menda ham xuddi shunaqa. Men işte xursandman. Xarakterlari menga o'tganidan oyimlandi. Men ham har doim mal jahlim chiqadi, jahl ustida hamma gapni gapiraman, gapiraman, men hech qachon yomonlik qilmayman, men qaytarib, xuddi o'zi qilgan yomonlikni men hech qachon qaytarmayman. Mayli, men ham kulib qo'yaman har doim. Takushda shunaqa hammasi joyida.